شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور وبشر يسلي الفؤاد الحزين. وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Qarindoshlar, bugungi darsimiz Sura Baqaraning 174-oyatiga keldik. Alloh subhanahu va taolo ilgirki oyatlarda bizning insonlik sifatimiz bilan va mu'minlik sifatimiz bilan halol, harom masalalarida diqqat qilishimizni eskartib bir bilik ahkamlarni bayon qilib bo'lgandan keyin yana suraning asosiy maqsadiga qaytdi. Ya'ni dinga har xil pozitsiyadagi kishilar haqida gibi. Bo'libmi Bani Isroil boshda dinga tutgan har xil passiv pozitsiya. Bugungi oyatda shu pozitsiyalarning birisiga Alloh subhanahu va taolo Allohning tushirgan delil paketlarini, oyatlarini yushagan kishilar haqida deydi. Estaizu billah. Innallazina yaktumuna ma anzalallohu minal kitabi wa yashtaruna bih thamanan qalila. Ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Biz oyatning izohatiga, tafsiriga kirishdan ilgari qisqacha bir tarjima qilsak avval, Alloh subhanahu va taolo da'vatudi Alloh tushagan kitoblarni yushirib, ozg'ini manfaat badiliga buni tashlab etganlar. Qo'ldan berganlar bularning erishidigini o'tilib deydi. Ulayka ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Bularning yeydigini o't. Allah bularga qiyomat kuni so'z qilmaydi, bularni gunohlardan poklamaydi, bularga ig'ir darajada qattiq dardlik azob bor. Endi Alloh subhanahu va taolo payg'ambarlariningki vasitasi bilan o'z xalqiga bir narsa tushirsa, kishilarning hayot turmush ritmi uslubini va kishilarni ma'lum darajada ratkisalish uchun, intizomlashtirish uchun tushiradi. Bunun hammasi kishilarning manfaati uchun. Kishilar o'zlarining manfaatini qo'ldan birvatgan vaqtida Alloh subhanahu va taolo buni ratlash uchun ondan bu ahkamlarni tushirdi. Amiyatda menda bir insof qilib tegishlik bir gap bor. Hayotda hamma odam birga yashaydi. Atrofimizda bizdan boshqa nurg'un yashaydigan insonlar bor. Insof qilish kerakki, har bir odam bir narsaga erishish uchun bir ishlarni qilish kerak. Ya'ni kishiningki huquqi bo'lganidek majburiyati bo'lish kerak. Dal Alloh subhanahu va taolo ahkomlar orqali mushu ikki nuqtaga kafolatlik qiladi. Sana majburiyatlarni yuklash orqali haq huquqingni saqlaydi. Haq huquqingni saqlaydi. Qanaqadir agar bir odam yo'q men ishlamaydigini, ishlaydigini men elishim kerak, qilmasligim kerak deydigan ideya bo'lgan vaqtida Alloh subhanahu va taolo buni ratlaydi. Buni zabt qiladi Alloh subhanahu va taolo. Ya'ni unda qilmaysan, bunda qilsa, unda qilsa. Ya'ni hammalarga o'xshash shaklda mas'uliyatlarni ortadi ustimizga va majburiyatlarni, huquqlarimizni qo'g'daydi. Bu ahkomlarningki asosiy maqsadi shu. Ammo birisi men davomli olaman, bermayman. Ya'ni qilmayman, hech qanday majburiyat ustimda yo'q. Men faqat o'zimning haq huquqini olsam bo'ladi desa, bu o'zining olgan haq huquqi boshqalarning emgikining yoki boshqalarning majburiyatining hisobi bo'ladi. Sen bir narsaga ortiq erishding degan gap, boshqalar kam erishdi degan gap. Sen qilishga tegishli ishni qilmading degan gap, boshqalarning haqqi kamladi degan gap. Bu adillik emas, bu insof emas. Bu insof emas. Endi insonlarning ichida
Bunun könmeydiğen insanlar var. Yani asan buluttu, kımısan buluttu. Yani alemen bəməmen dediğen insanlar var. Bu xil topdaki insanlar Allah subhanahu ve taala kişilerin hemmisinin ortak menfaatini qoğdaşını düşürgen ahkamlarını yuşurudu, özgertidi. Çünkü bularning qilayotgani Allah subhanahu ve taala'nın ahkamlari bilan qanaqa qiladi? Zid keladi bular. Yani bular yo'lsizlarcha manfaatlanmoqchi bular. Boshqalarning haqqini yemoqchi bular. Allah subhanahu ve taala tushirgan ahkamlarni yushirish orqali. Yushadimi bu ahkamlarning ziminda tatbiq qilishning oldida cho'ng to'sal qo'ygan bo'ladi. Chunki bu o'zining majburiyatini ado qilmay, men huquqimni qo'g'dayman desa, tabiiyki boshqa insonlarmi adam. Ularni o'zi men majburiyatimni ado qilmay men erishaman deydi. To'qinish yuz berdi. Hayot normal ritmli mangmaydi, ritm buziladi. Bu yüzden ahkamlar tushgan. Demek bu yerda insonlar bir manfaatga erishish uchun badal to'lash kerak. Ya'ni taxma uchiq tillan desak, bayat nechra dedik bu gapni. İnsanlar o'zining haq huquqiga erishish uchun ustidagi majburiyatlarini qanaqa qilishak ado qilish kerak. Dal o'zining majburiyatlarini ado qilmay, men o'zimning bir narsa manfaatimni qo'g'disam bo'ldi deganlar, undan keyin Alloh subhanahu va taolaning mush ishlarni ratlaydigan ahkamlarini yushirdi. Bularni kishilarning xohishi, mush xil topdiki, mush xil sinfdagi kishilarning xohishi bo'yicha o'zgartirdi. Sabab nima? Sabab bir manfaatga qanaqa qilish, kapolatlik qilish. Ya'ni o'z manfaatiga, ya'ni o'z badal to'lamasdan erishmoqchi bo'lgan bir manfaatiga. Alloh subhanahu va taolaning bu yo'lini, bu qoidalarini oddiy o'ylab qoladi bular. Oddiy. Buning qanchalik qimmat ekanligini buni tushungan zotning o'zi biladi. Ozgina o'zining erishmoqchi bo'lgan ma'lum manfaati dunyodagi, ma'lum bir pul yoki ma'lum bir huquq yoki ma'lum bir o yoki ma'lum bir bu. Addiya bunun vaqti bak qisqa, ömrü bak qisqa, sani bak cheklik. Mushu yusidan ahkamlarga qarshi chiqadi, ahkamlarni yushirdi. Oxirida bu savdoda eng cho'ng ziyon tortgan bo'ladi. Chunki u har qancha bir manfaatga erishsa, o'zining hisobidagi manfaatga erishadi. İnsanlık tabiati bilan manfaat deb qaragan narsaga erishadi. Ammo u shuni unutadiki shu yerda. Shuni bilmaydiki, bunning oldida bu imtihan meydanından çıkandan keyin bunun oldida saqlab turgan ya büyük bir manfaat var ya büyük bir nadamet ziyan var. Eğer bu ahkamlarni joyida tatbiq qilsa, bunu saqlab turgan ajoyib katta ne'mat var. Cennet var. Eğer bunu kichikgina dunyodagi ya 30 yillik insonning dunyodan huzurlandigan vaqti ya 30 ya 40 yil oldu. Onun ortiq qolmaydi endi. Onun üstüge huzurlandigan dairesini cheklik qiladi. Bir odam menda hamma narsa bor deb hamma narsani yemmaydi, hamma narsani kiymaydi. Bu nuqtadan bularning erishildigini kichik qiladi. Mush kichikgina bir manfaatni deb büyük, cheksiz, sanoqsiz nozik ne'mat manfaatlardan bular quruq qiladi. Bular bu savdoda buni ziyon tortgan insonlar bo'ladi. Oyatda davatida innallazina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi yashtaruna bihi thamanan qalila. Ya'ni Allah subhanahu wa taala tushirgan oyatlarni yushirib, ozgina manfaat badaliga, samanan qalila degani ozgina pul badaliga, pul degan iborat, manfaatni ko'rsatdi, manfaat badaliga setvatkallar. Buning jazosini bo'ladi, ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Bular o'zining qo'sqig'a o'tni yeydi. Ana shu kelgan vaqtida adeti menfaat insanların erişmek çok menfaati. En asası ve en başlangıç kısmı qo'saqdan başlanadi. Hayatının asası bu. Bir adam en burun qo'g'daydigan menfaati qo'saq. Bu bir simol karakterlik menfaat yani bu. Nurg'un menfaatlar var ama bunun 5'ida qo'saq var. Yani bular o'zining qo'sqiga toplaydi. Biz Kur'an'ın ifadesi bunu desek, o menfaatini bu şeyden başlaydı. Peygamber Aleyhisselam hadis degandek, mu'min bir üç şeyga yeydi, kafir 7 şeyga yeydi. Bu nokta qanday nokta bu? Çünkü mu'min o'zining yegan narsasini, shu narsaning o'zidan lazzat olaman deb turib yemaydi. Balki uning bir nishoni va hayot yashash nishoni va
Bir qiladigan vazifasi va o'taydigan vazifasi va mushu nishon, mushu vazifani ado qilish uchun uningga bir energiya kerak, bir yiqilg'i kerak. Shu yusidan uzoqlanadi mu'min. Ammo kafirchi, kafirning bayoq oladigan huzurning hammasi shu. Buning yishi, o'ziga yiqilg'i, energiya, ma'noq tutmamasdan huzurlanish uchun. Demak, buning qusqu tush, demak, buning asosiy maqsadi qarnini to'ldirish, mush manfaatlardan. Unda olgandan bular qarnini to'ldirish uchun qilayotgan askilik bo'lgandan keyin, o'zining qarnini to'ldirish uchun o'tkazgan xatolik bo'lgandan keyin, bularga beriladigan jazomi dal bularning qilgan ishiga o'xshash jazo bo'lish kerakki, buning qarni o'tidan to'ladi. Shunga oyatning nima deydi? Ulayka ma kana ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Bularning qo'sqiga yeydigani faqat o't. Bularning erishadigan manfaatining hammasi o'tuludi deydi. Mu'min lekin qo'soq uchun mangmaydi dunyoda. Manfaat uchun mangmaydi. Payg'ambar alayhisalom dediki, odam bolasi o'zining bilini ruslayolg'udek yemak yeysiz bo'ladi. Rasululloh hadis shunda da'vat etdi. Mu'min bilan kofirninki manfaat, ya'ni o'ziga bir narsa yeyish usulüme o'xshamaydi, nishonime o'xshamaydi. Bu yüzden kafir bütün işlerini mushu to'ymas qarnini to'ldirish uchun lam qiladi. O yüzden o qilgan xatoliklarning jazosini shu o'xshash shaklda bo'ladiki, bularning qarniga, to'ymagan qarniga o't to'ldiriladi. Shunga oyatda shu shaklda iborat suriladi. Ya'ni jazo bilan qilgan amalning turi o'xshaydi. Amal qarnini huzurla bilan, lazzatlar bilan to'ldirgan bo'lsa, buning beriladigan jazo o't bilan to'ladi. Ondan keyin bu xildagi insonlarning erishadigan, uchraydigan ikkinchi jazosi, birinchi jazosi qarni o't bilan to'ladi. Ikkinchi jazosi Alloh bularga va la yukallimulloh va la yukallimuhumulloh. Alloh ularga qanday qilib so'zlamaydi. Odatda mush so'zni biz o'zimizning turmushlaridan izlasak, men paloniga gap qilmayman, men onunga deganimiz, men onunga g'azab qilaman degan gap. Chunki insondagi so'zlash huquqi boshqalar bilan do'stlashish, yaqinlashish huquqi u. Bir odam bilan so'zlashmadi degan gap, uni yomon ko'rdi degan gap. Ya'ni Alloh ularga so'zlamaydi degan gap, Alloh subhanahu va taolo bularni yomon ko'rdi degan gap yani. Alloh subhanahu va taolo shunda bo'ldi. Sendan yüz o'rib san gap qilmagani jazo, yetarli bir jazo. Yetarli bir jazo. Sura Mu'minunda mushunga o'xshash bir mazmun bor. Qalu robbana g'alabat alayna shaqwatuna va kunna qawman dallin. Qiyomat kunisi pushaymon qilib buraya Parvardigorimiz, biz asi bo'ldik, biz gunohkor bo'ldik, biz zolim bo'ldik biz. Robbana akhrijna minha, bu do'zaxdan bizni chiqasizlar. Fa in utna, bizni qaytirgan bo'lsalar, fa inna zolimun, biz o'zimiz qilib tikanmiz. Qalaqsa'u fiha wa la tukallimun. Yatayam tatadigan azabingni. Menga qilmanglar qasinglar. Gap qilma degani bo'ldi. Sen deydigan gapim yo'q. Sening hukming kesildi, pishildi degan gapda. Yani bu yerda Alloh subhanahu va taolo o'zining lutfidan, marhamatidan bizni qo'g'layotdi. La'nat qilyotdi bizga. Gap qilma deyotdi yani bizga. Hech qanday munosabatim yo'q. Mana shaklda deyotdi. Odatda bir odam bilan yani birisini o'tirdi. Mayli inson bilan inson bo'lsin, boshqa bo'lsin. Muhabbat kuchaygan sari parang aviydi. Yoki parang qilish muhabbatni kuchaytirishninki bir vositasi. Masalan, Musa alayhisalom turtaq tig'ida Alloh subhanahu va taolo so'z qilgan vaqtida Musa alayhisalomdan savol so'radi. "Va ma tilka bi yaminika ya Musa?" Musa qulog'indagi nima u? Tabiiyki boshqa ma'nolari, boshqa hikmatlar bo'lishi mumkin, ammo biz buni bunday qarmoqqa tushunishda qanday tushunamiz bu oyatni? Musa qulog'indagi nima deyapti? Masalan, biz buni texnik izohlash uchun bir misol olsak, uyimizga bir mehmon keldi, kichik bolasi bor. Kichik bolasining qo'lida bir qo'nchoq yoki bu degandek bolaga xos bir narsa bor. Biz mushu bolani erkilitish, uni o'zimizga yiqlashtirish uchun, "Bolam, ma'qulingizdagi nima? Akalarga ko'rib boqay." Biz bilamiz uning nima ekanligini. Bu yerdagi Musa alayhisalomni bir xil Alloh subhanahu va taolo o'ziga qana qilish, yiqlashtirish. Qulog'indagi nima dedi? Musa alayhisalom buning ta'sirida, mushu bir xil yiqinlashtirishning ta'sirida nima dedi? Hasam deydigan yerga, bu degan mening hasam, men uningga tirab mangam masalan. Buning bilan qo'ylarimga g'azanglarni, yupurmoqlarni qiqib birman. Boshqa ishlarga ishiltma deb bir munch
Çünkü sözleş muhabbetinin ifadesi, sevginin ifadesi, yakınlıkның ifadesi. Demek Allah Subhanahu ve Taala müminler, kafirlarga, o dozaq kirganlarga so'zlamaydi degan gap bo'ldi. Allah Subhanahu ve Taala'dan bularga hech bir rahmat, lutf, merhamet kelmaydi degan gap. Kelmaydi degan gap. Andikin oyatning oxirida yana ولا يزكيهم ayet la yukallimuhumullahu yevmel kıyame bu bir qiyin mesele olma, qiyin bir ceza. Sözlemeyin. İkincisi ولا يزكيهم. Allah Subhanahu wa Taala bularning ümidini kesdi. Allah'ın fazl merhametinden sözlemeydi degan sözler bunun ümidini kesken degan endi bunun qilgan gunohidan buni mag'firat qilish ümidini kesib ولا يزكيهم. Müminler qilgan gunohidan qiyomat kuni ve dünyada paklanadi müminler. Ama bularning o ümid mi yok endi? Lütfü merhamet ümid mi yok? Allah'ın lanetiga uchrab bular rahmetini qo'g'landi. Endi qilgan gunohlarining azroq bir az qillish ehtimoli mi yo'q chiqarildiki, ولا يزكيهم. Endi o'ylab qarashim bu qadar qattiq azob nima uchun? Chunki bular eng cho'ng xatolik o'tkazdi bular. Allah'ın zeminini tertipleş için evetken ahkamlarını yuşadı bular, özgertti bular. Bular üzülam hatalı işlemez. Ma qilgan cinayetinin ahirki neticesi. Başkalarını mı yoldan çıkardı bular hesapta? Bir bütün cemiyetinin qalay mı qalı? Bir adam ahkamı özü emel qilmadi şahsi. Özü uyg'unlamadi, tatbiqlamadi. Xalas o bir kishilik. Ama bularning qilgani özü ulallan bo'ldi qilmay cemiyetinin qalay mı qaldı işi. Başkalarının mı yoldan çıkışıga sebep bo'ladigan ahvol. Doğandikin tabii ki bularning bu derecede ig'ir jazo uçrab ketishning sebebi şu. Ig'ir jazoga beriladigan, ig'ir jinoyatga beriladigan jazo bu. Peygamber Aleyhisselam'ın müşxil cazada 3 türlük adamni bizga xabar qiladi Rasululloh bir hadisda. 3 türlük adam bor, qiyomat kuni Allah bularga qaranglar. O'xshasham o'sha oyatda bilan so'zlamaydi. Bularni paklamaydi. Bularga qarabmi qo'ymaydi. Bularga qattiq azob bor. Birisi o'zi yashinib qolgan zinoxor. Yana birisi yolg'onchi podshoh. Yana birisi o'zi mutakabbir kambag'al. Nima ishqa? Yaş mesela heves urgup durduğu zina qildi desa, bu bir acizlik yani. O insandaki hevesinin keyine kirgizdiğin acizlik olur. Tabii cezalanıyordu ama o bir acizlik da tutsak bulurdu. Ama yaşınıp qalan adamda yaşlarda bulduğun onda urgup durğan heves bulmaydı. Bu eğer idiyse pes olmasa, idiyse mesele olmasa, istil de hakiki mesele olmasa mayola girmeydi. Bunun cinayeti bu kadar eğer. İkincisi yalgancı padişah degeni. Yani özünün puhrasqa yalga aytıdı padişah. Normalde adette insan nima uchun yalga aytıdı? Başkalarını qo'rqib yalga aytıdı. Ama padişah kimden qo'rqsin? O bütün adam onun qo'l ostida tursa, bu başkalarını qo'rqmagan halda mı yalgan aytganligi buningki. Mesela rostga qilsa hech kim bir narsa demaydi uni. Ama şu ahvolda turib yalga aytganligi buning ideyasining ne kadar rezil, ne kadar axloqining tushkun, yergin bir adam ekanligining ifodasi. Bu kadar bunun cezası cinayeti eğer. Bu shunchalik cheklashib ketgan. Bunun cezası eğer. Üçüncüsü Arapçası ail mustakbir deydi. Yani bir kambag'al, bunun balları var, bir ailesi var. Başkalar bunun bir narsa badi. Ama bunun kibri, g'ururi o bergan narsani og'izmidi. Hatta ki ailesi, balları zaya olup kessimi bunun parva qilmay kibir tüpeyledin amedi. Bunun bir kibri ailesidagilarning qo'l ostidagi mushunun qo'liga qarashliqlarning jafo mushaqqat qilishiga sabab bo'ldi. Bu kadar derecede tashviq, bu kadar derecede mutakabbir inson. Bu yüzden bunun cezası bu kadar ağır oldu. Şuna çıka ayetdeki mesele mu aşna mesele. Yani ceza intayin ağır çünkü ötküzgen cinayet intayin ağır. Ondan keyin ayetning ahırda 175. ayette Allah Subhanahu wa taala bularga qaytadan ta'kidladin deydi. Ulaikallazina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira fama asbarahum alan nar. Bular muştavla azap, muşunçula jaza turup yine dalaletni hidayetga qana qildi almashtirdi bular.
azobni mag'firatga almashtirdi bular. Acaba bular do'zaxga, o'tqa shuncha chidamliqmidi bular? Shuncha askarish berildi bu yerda. Allohning bularga hech qanday gap qilmaydiganligi, gunohini mag'firat qilmaydiganligi qattiq azob bog'li. Mushu askartishlar ba turib bular o'zlarining yo'llaridan yonmadi. O'zlarining qilayotgan jinoyatidan to'xtamadi. Acaba bular shuncha chidamliqmi? Ya'ni o't bularga ta'sir qilmaydi. Azob favqulodda ig'irligi tasvirlanadi bunda. Ig'irligi tasvirlanadi. Ana bu yana qayda desak, bularga bu qadar ig'ir jazo berilishda to'g'ri zalinamdi. Deyishimiz mumkin. Esimizde bo'lsinki, qanday bir ig'ir jazoni ko'rgan vaqtimizda buning qilgan jinoyatiga ko'z tashlash kerak. Jinoyat sal vaqti o'tib, bizning ko'zimizni yiroq olib qolgan vaqtda biz jinoyatchiga uni berilgan jazoga ich og'rig'imiz keladi. Faqat uning jinoyatini eslagan vaqtda, uning jinoyatining shu qadar vahshiyligi, jinoyatining shu qadar ig'irligi, andan keyin bularga berilgan jazoning uyg'un ekanligini bizga eslatadi. Oyatning oxiridagi fama asbarahum alan nar degan ifoda. Bular o'tga shu qadar sabrcham, ya'ni shu qadar chidamchanlar. Bularni o't nima qilaman-da bularni degan gap texim azobning qattiq vahshat, dahshat ekanligini ifoda. Bu qadar qattiq azobning oldida bular nima deb yani o'zining burunqi xatolik yo'lda davom qiladi. Nimda bular yo'lidan to'xtamaydi bular. Nimishqa xatoligini tuzatmaydi bular degan shaklda azobning ig'irligini va bularning inatchiligini bu yo'lga qarshi yo'linishda davom qilganligini Alloh subhanahu va taolo bizga deb berayotdi. Endi nima uchun bu insonlar bu qadar ahvolga tushdi? Nima uchun bular bunda davomlashdi? Nima uchun bularga bunda ig'ir jazo beriladi? Shuncha ig'ir jazo tusimi buning yo'lidan yanmaydi. Zalika bi annalloha nazzala al-kitab bil-haq. Chunki Alloh kitobni haqiqatlan tushirdi. Biz darsimizdan boshida dedikki, bular ma'lum bir tabiqa, ma'lum bir sinf yoki o'zining manfaatiga kafolatlik qilish uchun, boshqalarning hisobiga öz qarnini to'ldirish uchun, öz yanchiqini to'ldirish uchun qilayotgan ishlar o'g'achqa bularga haqiqat asla yoqmaydi bular. Bular haqiqatga qarshi turadi u nuqtadan. Shunlashqa bo'layotgan ishlar. Bu ahkomlar haqiqat, Allohning tushirgani haqiqat, ammo bularning qilayotgani haqsizlik. Bu yusidan bu ikkisi qat'iy qilmaydi, kelishmaydi. Va innal ladzina ixtalafu fil kitab la fi shiqaqin ba'id. Bu kitob haqida, ya'ni Qur'on haqida ixtilof qilishganlar, bular ilohiy manhajdan favqulodda yiroq bular. Favqulodda bularning o'tirisida hang, ya'ni bo'shliq va normalda bir odamninki insonlar o'tirisidagi dunyoviy ishlari bu ishlarda bo'shliq bo'lib qolsa yoki ixtilof bo'lib qolsa, azarliq bo'lib qolsa, buni tuzgili bo'ladi. Ammo yo'l masalasida, ya'ni ilohiy yo'l, diniy yo'l masalasida ixtilof bo'lib qoldimi, bularning bir yagilanishi tas. Ya'ni bular dunyoda mushu bo'yicha datalashib, yo'q, mening to'g'ri desam, xato deb ketaveradi. Halbuki Sura Zumarning 3-oyat Alloh degandek, innalloh yahkumu baynahum fima hum fihi yaxtalifun. Alloh subhanahu va taolo bular qilgan, ixtilof qilgan bu ishlarda qiyomat kunisi Alloh hukm chiqarib deydi. Bugungi darsimiz bu yerda to'xtaydi. Inshaalloh kelasi darsda ko'rishamiz. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.